Assalomu alaykum, Kamol Bulut kanalining muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, opa singillar va lada ovozlari. Do'stlar, mana bugun biz Jizzax viloyati lada salonida turibmiz. Hozir qo'ldan kelgancha sizlarga eng oxirgi yangiliklarni ko'rsatamiz, narx navolari bilan tanishtiramiz. Bu yerda hozir yangicha usulda to'lovlar amalga oshirilyapti, ya'ni avto kredit bo'yicha перечисление и naqd pulga hammasidan bor ekan. Короче, любой часга, jaydarchasiga aytganda, xohlagan variantni o'ynaydi to'lov bo'yicha. Hozir nechi foiz qancha bo'lgan hammasini sizlarga aytib o'taman. Mana bu yerda Lada X-Ray Cross, mana bu yerda salonni ham ko'rsatsangiz. Mana xodimlar kelib, klientlar kelib, mana bu yerda bemalol o'tirib, hamma qilib maslahatlashib olsa bo'ladi. Mana bu yerda yangi Niva kelibdi, mana ko'rib turibsiz. Barchasini narx navosi bilan xarakteristikasi bilan tanishtirib o'tamiz. Tarixda eski variant taklifalarimiz ham bor. Bu yerda hammasining yili 2021 yil. Hozir bir chekadan boshlaymiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana biz Niva'ni yangi avlodidan boshlaymiz obzorimizni. Tashqi ko'rinishini ko'rib o'tamiz. Birinchi navbatda qanday yasalgan, qanday yig'ilgan zborkasi. Hop, mana ko'rib turibmiz. Shoflarni ko'radigan bo'lsak, o'zingiz baho berasiz, kommentariyada o'z fikrimizni yozib qoldiramiz. I like bosish hech qachon esdan chiqmasin. Bu bizni poddeshka qilgan bo'lasiz. Balonlarni ko'rsatsak, balonimiz 16lik balon diskasi, saka diski o'zining radnoy 215 ga 65 balandlikda shinalarimiz turibdi. Xo'p, mana orqa tomoni, orqa ko'rinishi Lada logotip yozuvlari bor. Mana bu yerda Niva. Ochib ko'radigan bo'lsak, orqa qismlarini gaz balon qo'yaman desangiz, gaz balonga joy bor. Mana bu yerda bu ham ochilishi kerak bu qandaydir. Mashina polni shunka bo'lgan ekan mashina. Mashinamiz shunka bo'lgan. Holatini tak ko'rib o'tdik. Mana ustida mana bunaqa dugalar bor. Bagajnikni qotirsangiz bo'ladi, bu mahkam qotirilgan, juda ham. Xo'p, salon qismiga o'tiradigan bu sat. Yo, bismillah deb. Xo'p, do'stlar, bu haqiqiy fermerski mashina. Tog'larga deysizmi, mana bu ikki xil skorslari bor, mana bu balandlikka chiqishda qo'shiladi, mana obichni skors, mana bu yerda batistakanlik bor. Bular pechkasi juda ham zo'r ishlaydi. Abogrev sidinalarimiz bor ekan. Mana bu yoqda bakovoylarni legrovka qiladiganimiz bor. Mana bu yerda 12 voltlik bat zaryadnik bor ekan i USB kabellari ham bor mana bu yerda. Xo'p, mana ko'radigan bo'lsak, fleshka i USB kabel ketadi. Tak, tablolari, ruli, mana shunaqa stiklo podyomniklar, ya'ni oynani ko'taradigan knopkalar. Dalniy, blizhniy, svetlarni reglovka qilish i pavorotnik bu yog'ida shu oynaga suv sepadigan qismi. Airbaglar bilan jihozlangan ekan. Mana bu yog'ida dokument, shunga o'xshagan narsalar qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yoqda chiroqlari bor. Keyin telefonga ham ulasa bo'lar ekan. Mana bu yerda nimalari bor? Mikrofonlari. Mana bu yerda chiroyligina bunaqa to'rt burchak ekranchasi bor ekan. Menimcha shu magnitofon nimalarni legrovka qiladigan. Xo'p, mana orqa qismlarini ko'rsatib boshladik. Orqasi rusmoy ekan. Oyna ko'targichlari va qoraytirilgan. Zavodskoy qoraytirilgan. Ruxsatnomasi bor. Chiqollari juda ham zo'r, balandgina. Xo'p, bu mashinamizni endi narxiga keladigan bo'lsak, hozir narxini aytib o'tamiz. Mana bu eng oxirgi versiyasi 196 million. Xo'p, dvigatel deyapti. 1.7lik ekan. 80 ot kuchiga ega. Ko'rib turibmiz. Xo'p.
dostlar bu divanı obşu 3 xil pozisiyasını, narxlarını ko'rib o'tadigan bo'lsak, 179 milliondan boshlanadi. İkinci pozisiya Luxesi 190 milyon 900. Keyin oxirgi pozisiyasi shu 196 milyon 900 ming 197 milyon pastdi. Motori 1.7L deyapti, 80 ot kuchiga ega. Bu ekonomichni variantda ishlab chiqarilgan mashinalar. Xo'p, do'stlar, bular bu mashinalar hammasi kreditga, kredit asosida beriladi. Ya'ni boshlang'ich to'lovi 25% bo'lib, mana bu to'lanadigan summalar. Mana bu yerda Niva'ning shu eski kuzovda ishlab chiqarilgan 2021 yilgi modelini ham ko'rsatamiz. Bu ham shu modeli, eski modelda. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 152 million ekan, eng oxirgi modeli. Tak, buni eng arzoni 138 million 760 mingdan boshlanar ekan. Xo'p, 152 milliongacha oxiri. 145 million va hokazo. Bu yerda har xil orqasi 4 eshikliklari ham bor ekan, zakazga olib kelinadi. Balonlarga keladigan bo'lsak, buni ham balonlari shu radnoy. Tak, 16lik ekan. 16lik o'zining zavodskoy diskalarida turibdi. Bu 4 o'rindiqli faqat oldi qismidan o'tiladi orqaga. Bu ham shu asnovnoy, shu baland, tog'li, olqur, cho'nqir nedorojnik hisoblanadi o'zimizda, xalq tilida. O'zimizni nimaga aytilganda. Xo'p, obishni mana shu Niva. Xo'p, do'stlar, mana bu yerda Lada X-Ray Cross ko'rsatamiz. Narxi bu ham eng oxirgi pozitsiyasi bo'lib 177 million 900 ming so'm ekan. Xo'p, faralari LED bilan jihozlangan oddiy faralar tumankalari bor. Balonlari 17lik ekan, 17lik diskalarda turibdi. 215 ga 50 podyomi. Tashqi ko'rinishi X-Ray Cross. Orqasidan ochsa bo'lar ekan, knopkasi bor. Xo'p, mana bu yoqda ekan. Bu uzun knopkasi, orqa kameralari ham bor mana, ko'rib turibmiz. Bagaj qismi. Buna tagiga yana bir nima qo'ysa bo'ladi. Undan ham tagida boyagi zapaska balonlari bor. Salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Salon qismi. Birlarda koja bor ekan, plastik, stiklopodyomniklar, kolonka. Tak. Faralarda legirovka qilgich, mana tablolari juda ham yangicha ko'rinishda chiqarilgan, ko'rib turibmiz. Ekran monitorlari bor. Полный сиденье подогрев, лобовой подогрев, hammasi chotki bunda. Chunki rossiyskiy mashina. Bu yerda bardachoklari bor ekan, pod lakotniklari. Judayam zo'r. Knopkalar qo'yilmapti, mexanika ko'rib turibmiz. Xo'p, do'stlar, Lada X-Ray'da polni komplektatsiya nech pozitsiyasi bor, qancha narxiga keladigan bo'lsak, eng arzoni 157 million 200 dan boshlanar ekan. Eng qimmat luks prestigi 192 milliongacha ekan. Bu yerda tak 1 2 3 4 5 6 6 xil pozitsiyada zinachdi. Qayerdir bu joylari o'zgaradi. Yillik shu 16% dan tushyapti, do'stlar.
oldimdan mana shu 25% ni to'lasangiz, keyin qolgan foizlari shu 16% dan tushyapti. Так, mana bu qatorda ko'rib turibmiz. Lada Largus dostlar, Lada Largus'ga keladigan bo'lsak, tak bu universal hisoblanadi, ya'ni orqasiga yana 2 qator odam ketadi, общий 3 qator bo'ladi. Shafiyorda Sidina tomoni bilan 1 2 3 qatorlik bo'lib turibdi. Eng 3-chi qatoriga shu bu oldi 2-chi qatordan o'tiladi. Bular qaytarilib, hamda tushib orqasiga o'tib ketadi. Taksi qilishga zo'r, danilarga, zakazga zo'r bo'ldi. To'ylarga, o'zimizda to'ylar ko'p bo'ladi. Shu to'ylarga xalqimiz zakaz qilishadi mashinalarni. Juda ham yaxshi chiqarilgan mana shular. Uzun. Lada Largus Cross deb qo'yibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, hozir aytib o'tamiz. Bular ham shu 16 lik diskada turibdi, zavodskoy. Lada Largus 2 xili bor ekan, 159 million lyuks ekan, 59 million, 160 million ekan xullas. Keyin komforti bor ekan 141 million, ya'ni orqasi yopiq. Hozir biz mana shu 159 millionligini ko'ryapmiz. 160 million ya'ni. Bular hammasi do'stlar motori 1.6 motor. Ekonomikni qilib o'zimizni sharoitga to'g'rilab chiqarilgan. Shu ko'rinishda. Do'stlar, hozir Lada Vesta SV Cross ko'rib o'tamiz birgalikda. Xo'p, tashqi ko'rinishini ko'ramiz. 17 lik diskada turibdi. Mana shu holatda. Mana shu lekin moshin chiqarilgan вообще. Orqalari chiroyli, zamonaviy day chiqib kelib pasaygan. Juda ham chiroyli. Menga yoqadi mana shu stildagi mashinalar. Xo'p, orqa tomonini ko'rsatamiz. Mana bu shikl joylari. 185 ga 75 ga 16. Favoritlar mana bokovoy oynalarda joylashgan. Mana bokovoy oynalarda legirovka qilgich knopkasi bor ekan mana bu yerda. Bu yerda stiklopodyomniklar. Salon qismini ko'rib o'tamiz. Juda ham zo'r chiqarilgan bular ham. Sidinalari, koja mana yonlari material, material, koja mana chiroyligina. Bunaqa legirovka qilasiz o'zingizga moslab. Qasdan moslab mana bunaqa pastidagini ko'tarib legirovka qilasiz. Bardachoklar bor mana bunaqangi. Narsa parsa solib qo'ysangiz bo'ladi. Sidina podogrev, конечно, без это никак. Так, rossiyskiy mashina shuning uchun bular issiq hamma tomonlama. Bu yerga fleshka qo'yilar ekan, SD karta mana monitorlari. Xo'p, Sidina podogrev, shu legirovka qiladiganlar, klimat kontrollarni avtomatik bor ekan bu yerda, maksimalni hammasi yozilgan. Oldi ko'rinishi mana orqa sidinalari. Salon juda ham yaxshi, mana bu yerga 2 ta podstaganni qo'ysa bo'ladi. Mana bu yerda USB kabellar, ushlaqalar joylashgan. Mexanika korobkalar. Zo'r juda ham. Qani o'tirib ko'raylikchi. Yaxshi. Bu yerda svetlari bo'lar ekan, sveti bor, oldinda sveti bor, bu yoqda sveti bor. Udobni tushishlari. Narxiga keladigan bo'lsak, do'stlar, ko'pchilikka narx qiziq. Xo'p. Buning ham pozitsiyasi juda ko'p ekan, mana bu yerda ko'rib turibmiz, 161 milliondan 193 milliongacha, 194 milliongacha ekan tajribani ko'rib turibmiz. Mana shu 1 2 3 4 5 6 ta xil pozitsiyada ishlab chiqarilgan ekan. Bu do'stlar, mana shu boshlang'ich to'lov 25%. Misol uchun
en kıymetli ben şu maşinanın alış için hop 52 milyon tüleydiğen bulsanız ayıge kem 3 yılge 5 milyon 177 milyon düşerdi. Hani şu buldan tüle borsanız yıllık 16 faizden düşerdi eken. Bırı 6 motorga ege bular. Dostlar şimdi bana Lada sedanı, Lada Vesta sedanı görüp otamız. Nargis Cross edi, bunisi sedan. İçi paşti bir xil. Kimni hamma joyini ko'rsatib o'tiraman. Bizga narx qiziq. Narxini hozir aytib o'tamman. Saka diskalarda turibdi, ko'ryapmiz. İçi shu ko'rsatib o'tay. İçini mana ko'rishimiz mumkin, paşti bir xil boyagi bilan, bu ham xuddi shunday. Joylashgan sidinalar bir xil. Ну, paşti bir xil. O'zgarish juda kam. Xullas dostlar mana qo'ldan kelguncha tanishtirib o'tdik. Lada Vesta mana 162 million 900 Lada Vesta Cross mana 170 million 900 mana hozir shu turgan mashinalarning narxi. Shundan pastda bular hozir eng qimmatini ko'rsatgan. Mana bu yerda Lada Largus 159 million pastida bor. Bular hozir eng qimmatlari. Niva shu o'zimizni dehqonchilikda minib yurgan Niva'ning eng qimmati mana 152 2 million 660 660 ming so'm ekan. Tanlab olaveramiz mana kep shu yillik to'lov 16% 2 dan tushyapti. Bu eng oxirgi model Niva modelini oxirgi avlodi. Eng qimmati mana 196 million 900 bo'lyapti. Vibr sizda dostlar, xohlaganini bemalol kelib ko'rib olishlaringiz mumkin. Bu Lada Vesta, Lada X-Ray Cross'ni ham ko'rsatdik. Eng qimmati bu yerda 177 million 900 bo'lyapti. Bundan ham qimmatlari bor endi. Shunaqangi narxlar.